Jizzaxda dahshatli avtofalokat sodir bo'ldi. Aynan mana shu avtomobil Baxmal Jizzax yo'nalishida harakatlanib, katta tezlik bilan mana bu VAZ 2108 rusumli avtomobilning yo'liga chiqib, to'qnashib ketgan. Joriy yilning 2-dekabr kuni Jizzax viloyati Baxmal Jizzax yo'nalishining 11-kilometrida harakatlanayotgan 26 yoshli erkak boshqaruvidagi Nexia 2 rusumli davlat raqami 25A/4EA bo'lgan avtomobil katta tezlik bilan VAZ 2108 rusumli avtomobil yo'liga chiqib to'qnashib ketgan. Natijada VAZ 2108 rusumli avtomobil haydovchisi og'ir jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Biz bu ayanchli voqeaga izoh olish maqsadida G'allaorol tuman yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlariga yuzlandik. Joriy yilning 2-dekabr kuni Jizzax viloyati G'allaorol tumani hududidan o'tuvchi 4R41 avtomobil yo'lining 11-kilometrida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi deb xabar oldim. Voqea joyiga borib o'rganganimda ob-havoning keskin sovib ketishi oqibatida hamda yo'lga qalin tuman tushganligi sababli shu yo'l transport hodisasi kelib chiqqan. Yo'l transport hodisasi natijasi G'allaorol Baxmal yo'nalishi bo'yicha harakatlanib borayotgan VAZ 2108 transport hodisasining qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia 2 avtomashinasi yo'nalishiga chiqib ketishi oqibatida shu yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Hozirgi kunda G'allaorol tumani ichki ishlar bo'limiga qarashli tergov guruhi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ushbu mudhish hodisada qurbonlar yo'qligi va bir nafar fuqaro shifoxonada ekanligi aytildi. Biz uning ahvoli qandayligini bilish maqsadida G'allaorol tuman tibbiyot birlashmasiga yetib bordik. Ko'krak qafasi a'zolari yopiq shikasti, qorin bo'shlig'i a'zolari yopiq shikasti, chanoq suyaklarining yopiq sinishi, posttravmatik shok og'ir darajasi. Bemorga ko'rsatilgan yordamdan keyingi hozirgi kunda ahvoli stabil qoniqarli. Oysha Murodova, Ilhomjon Yo'ldoshev, Millar dasturi uchun Jizzaxdan tayyorlandi.